Bugungi patsientlarim haqida gapirib bermoqchiman. Oxirgi haftada uchinchi ayolda kuzatilayotgan holat. Er-xotin birlamchi bepushtlik bilan qabulimga kelishdi. Ayolini asosiy shikoyati qorinni pastki qismida har doim og'riq bo'lishi, o'sha bezovta qiluvchi ajralmalar kelishi, hayz siklini o'zgarishi bilan shikoyat qildi va hamma shikoyatlarini eshitib, birinchi o'rinda bachadonlarini rentgen qilish, ya'ni o'sha bachadonlarini rentgen qilganimizda nimalarni ko'rdik? Xo'p, trubalarni rentgen qilganimizda, ya'ni bachadonlarni rentgen qilganimizda nimani ko'rishimiz mumkin? Chap trubani ko'rib turibsizlar, mana chap truba, chap trubada suyuqlik yig'ilgan, buni gidrosalpingiz deb ataladi. O'ng truba yopiq. Trubada suyuqlik yig'ilganda truba har doim sifatini yo'qotadi. Trubada suyuqlik yig'ilishi asosiy sababi o'sha jinsiy yo'llardagi yallig'lanishlar, abortlar, qorin bo'shlig'idagi yallig'lanishlar sabab bo'ladi. Bunaqa holatlarda nima qilishimiz? Bunaqa holatlarda homiladorlik kuzatilmaydi, chunki trubalar уже yaroqsiz hisoblanadi. Qanday yordam berishimiz mumkin? Birinchi o'rinda bachadonlar, ya'ni trubalar operatsiya yo'li orqali olib tashlanadi va patsientga keyingi etapda homilador bo'lishi uchun ЭКО dasturidan foydalanishi mumkin.